Bu ummatning erkaklari bobolarimiz rahmatlik, bobolarimiz yaqin avlod, bir o'zlari ishlardilar. Bibilarimiz ishlamasdilar deyarli. Faqat uy ro'zg'or ishlari bilan farzandlarini tarbiyalari bilan band edilar. Ular asli ishsiz emas, ular asli katta ishni qiladigan odamlar. Katta ishni qiladigan odamlar o'shalar bo'ladilar. Ularni ishsiz deb, u deb, bu deb keldi ochilur chog'ing o'zliging namoyon qil deb ularni namoyon qildik. Bu yerga uyga, xonadonga putur ketdi. Ularni hayolari ketdi, ro'mollari ketdi. Bu yerdan yoshlar tarbiyasi buzildi, bir pul bo'ldi. Bu yerda farzandlar bexudo bo'ldi. Millat ichidan aroqxo'rlar chiqdi, xudoni tanimaydigan odamlar chiqdi. Mana shunday odamlar chiqdi. Nima uchun? Uydagi tarbiyadan putur ketdi. Asli ayollarimiz uyda ishlar edilar. Asli ayollarimiz uyning yumushlari bilan ovora edilar. U katta yumush, tarbiya yumushi edi. Ko'cha yumushini erkakni o'zi qilardi, erkakni o'zi tortardi. Alloh taolo o'sha barakani bergan edi. Alloh taolo rizqi nasibani yaxlit qilib bandaga beradi. Bir o'zi ishlasa, bir o'ziga beradi. Ikki kishi ishlasa, ikki bo'lib beradi. Rizqi nasibi o'sha inshaalloh.